Assalomu alaykum, qadrli Pubg muxlislari. Bugun Barselona hamda Real Madridning uchrashuvi bo'lib o'tadi. Munojirda ilonlar vodiysidan oslar bor ekan, OS 15-14 sezonlardan. Graza Batov bor ekan, bitta veteran bor ekan, Lazi, Crazy, Infectionist, Perfectionist, Illusionist bor ekan. Ichiga donak ishtoning yech nazim. To'rtta manga ishtonni berish niyati yo'q. Nima qilayin, nima? Ya, yechi, brat, tushga bu. Passing. Nima, yechi? Infectionist, Perfectionist, ishtonionist. Bilak. Ishtoning bermaysan. Men oldim u kallangni.